Ertalab uydan chiqib ketasiz. Nima uchun? Nima uchun mehnat qilyapsiz? Ro'zg'orim, bola chaqam, ota-onam deb. Va topayotgan pulingizni qanchasini o'zingizga ishlatasiz? Hech qanchasini. Butun borlig'ingiz o'zingiz kiymasangiz ham o'g'lim, qizim yaxshi kiysin, birovdan kam bo'lmasin, tengqurlardan kam bo'lmasin deb ota usti yupun bo'lsa ham bolasini yaxshi kiyintirib qo'yadi. Men ishonaman-da, mana shu yerda o'tirgan akalar bor-ku, siz pul topayapsiz, lekin o'zingizga qancha sarf qilsangiz, sizdan ayolingiz o'ziga ko'p sarf qiladi, to'g'rimi? Sizdan ko'proq kiyimga pul sarf qiladi. O'zi uchun erkak kishidan ayol kishi ko'proq pul sarf qiladi. Lekin shu pulni siz topayapsiz. Shuning uchun do'stlaringiz orasida, tengqurlaringiz orasida usti yupun bir